internet ijtimoiy tarmoqlarida keng muhokamalarga sabab bo'lgan mana bu transport vositasi haydovchisi turli xavfli manevrlar qilib avtomashinalarga yo'nalishiga qarama qarshi harakatlangan videosi tarqaldi va keng jamoatchilik e'tirozlariga sabab bo'ldi ushbu haydovchi yakkabog' tumani amir temur shohi ko'chasida o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda yo'nalishini keskin o'zgartirib transport vositasini yo'llarda qo'pol ravishda boshqarganlik holati ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketdi holat yuzasidan qash qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu transport vositasi va haydovchi topilib unga nisbatan qonuniy tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi haydovchi bilan esa tushuntirish ishlari olib borildi ayni kunlarda navoiy viloyatida xavfsiz hudud keng qamrovli profilaktik tadbirlar o'tkazilyapti jarayonlarda asosiy e'tibor jamoat tartibini saqlash fuqarolar xavfsizligini ta'minlash hamda jinoyatchilik va huquqbuzarlik holatlarining oldini olishga qaratilmoqda milliy gvardiya profilaktik inspektorlari yo'l patrul post patrul hamda tezkor xizmat xodimlari tomonidan reydlar o'tkazilib qoidabuzarlarga nisbatan chora ko'rilyapti o'tkazilgan yo'riqnomada tizim vakillariga vazifalar yuklatildi jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish borasida mahallalarda targ'ibot tashviqot ishlari olib borilyapti tadbir davomida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan xususan transport vositasini me'yoriy hujjatlarsiz boshqarish va boshqa shu kabi qoidabuzarliklar sodir etgan haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib transport vositalari vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi haydovchi tegishli hujjatsiz boshqarib kelayotganligi aniqlandi shu bois avtomashina haydovchisiga nisbatan yo' harakati qoidalarig yettinchi ma'muriy jvobgarlik to'g'risidagi kodeksda bir yuz o'ttiz beshinchi moddasi asosida bayonnoma tuzdik avtomashinai vaqtincha saqlash uchun jarima maydonida olib ketyapmiz reyd jarayonida spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda boshqarish yo'l belgilari va svetofor ishoralariga amal qilmaslik avtomashina oynalarini noqonuniy qoraytirib olish shuningdek xodimning qonuniy talabini bajarmaslik kabi qoida qoidabuzarliklarga nisbatan qonuniy chora ko'rildi qo'shimcha signal faralarni o'zgartirganlar shu bo'yicha ma'muriy bayonnoma tuzdim barcha sohalar qatori transport tizimida ham ulkan o'zgarish va islohotlar amalga oshirilmoqda mamlakatimiz yo'llari jahon andozalariga javob beradigan darajaga keltirilyapti shahar va tumanlarimiz markazlarida transport vositalari qatnovi bir necha barobarga ortdi ozoda va ko'rkam ko'chalarimizda avtomobillarning texnik soz holda harakatlanishi muhim ahamiyatga ega qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan joriy yilning o'ninchi avgust kunidan o'ninchi sentyabr kuniga qadar toza havo oyligi o'tkazilyapti jarayonlarda malakali mutaxassislar tomonidan avtotransport vositalaridan atmosfera havosiga chiqarilayotgan is gazlari va zararli tutun miqdori maxsus uskunalar yordamida tekshirilyapti ekologik nosoz deb topilgan avtotransport vositalarining haydovchilariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan chora ko'rilmoqda bu kabi profilaktik tadbirlar barcha hududlarda davom etyapti